Hammaga assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Yangi partiya yuklarimiz keldi. Manzil Surxondaryo viloyati Denov tumani. Kimga shunaqa дробилка lar kerak bo'lsa, pastdagi ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Surxondaryo bo'ylab доставка larimiz mavjud. O'rtoqlar, yana bitta yangiligimiz bor. Xudo xohlasa, juma kundan boshlab xayrli juma aksiyasini yo'lga qo'yamiz. Bu qanday bo'ladi? Bu 2 million 800 ming so'm sotayotgan дробилка mizni 2 million 400 ming so'mga uyga olib borib ishlatib berish доставка si ichida. 2 million 400 ming so'mlik дробилка mizni 2 million so'm qilib beramiz. Bunda farqi 6,5 kilovat motori bo'ladi, 30 talik pichog'i bo'ladi. 4 kilovat motoriga 22 talik pichog'i bo'ladi. Shunisida farq qiladi. Kimga kerak bo'lsa, xudo xohlasa aloqaga chiqasizlar. Juma kundan boshlab yo'lga qo'yamiz. Xayrli juma aksiyamizni.